Yaxshimisizlar? Aka, kelib tanishtirib. O'tiring, o'tiring, siz ham aka, o'tiring yoniga. Abdurahim var, Abdurahim. He? Abdurahim. Abdurahim. Ama stolda oturardık ko. Size kelyaptimi? O'rta Aziya. Chimyondan kelishdi, Chimyondan. Kimyondan. Ha. Ha. Size keldimi endi? Aytam 300 lira. Mayli. Mayli. Ishlamay yuribsizmi? Yaxshi. Aka, kelavering. Kelganda shaqasi shu bugun keluvdik. Kelganda shaqa so'rayman. Ha. Ha, o'nlardan turib yo'lda qanaqa deyishganiga qaytayotgandik, endi kech bo'lsa ham bir kirib ketaylik deydi. Rahmat. Tangoyi sog'. Salomat, Umringiz uzoq o'tsin. salomat bo'lsinlar. Salomat bo'lsinlar. Hamisha vaqti sog' bo'lsin. Yetkazar dushmanga xor nomardga o'chratma. Amin. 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 Hamma holda Hayratli xursand. hamisha vaqtlaring sog', xursand, salomat bo'linglar. Amin. Ko'p qatorida yetkazar dushmanga xor nomardga o'chratmasin. Amin. أنا ذات ظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya, Zalim zulmida. ya. Saqlasin. Parvardigor. أنا ذات ظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Amin. Zalim Parvardigor. Omad bersin. Baxt bersin. Amin. Sog' salomat bo'lib ko'p qatorda salomat Alloh. bo'lib. Xush kelibsizlar. Rahmat akamdan o'g'illari bormi? Kim? Rahmat akammi? Rahmat bodammi? Ha. Bor. Norozi o'tirishadimi? Rahmat akamni o'g'illari yo'q. Yo'q, o'g'il. Qizlari bor. Ha? Qizlari bor, O'g'illari qizlari. o'tib ketdi. Yo'qmi? Hay, hay. Kimi? Akami. Akangizni. Akangizni so'rayapman. Hoji buva, assalomu alaykum. Keling. Men Usubjonman, Murobit akani o'g'li. Ya, uni qarang, salomat. Yaxshimisiz? Damni yuribsizmi? Xudoga shukur. Rahmat. Rahmat. Damdan birga katta bo'lganmizda. Ha. Shuning uchun Aka, yaxshimisiz? Ha? Meni amakim. shunaqami? Hmm. Ha? Siz kim o'g'lisiz? Murobit akani o'g'liman. Ya, ana uni qarang, ana uni qarang. Katta o'g'illarimi? Nechta o'g'ilsizlar? Uchta o'g'il. Hay, hay, Bittasi o'tib ketdi. Ikki kishi qoldik. hay, hay. Salomat bo'lsin. Ya, Parvardigor. O'tiring, Aka, o'tiring. yaxshimisiz? Xudoga shukur. Turamiz endi. Hoji buva, Qaytayotgandik. Orifjonni ishini davom etkazyapman. Masjidimiz ochilyapti. Mana shu yangi yilga ochamiz masjidni, Zilg'an masjidini. Inshaalloh. Hozir o'shadan kelyapman. Inshaalloh. Duo qilasizlar endi, Xudo xohlasa. Harakatingizni zoya qilmasin. Alloh taolo Zilhay katta qishloq e'tiqodli odamlar ko'p bo'lgan. Alloh o'shalarni hurmatidan o'sha ochib beraversin. Parvardigor, irgoyda qolib. Salomat bo'lsin. Otingiz nima? Yusufjon. Yusufjonmi? Ana endi yaqinda tanishmaymizda. Mayli. Bundan sharda hayotimiz yaxshi bo'lsin. Ha? Albatta. Ha, mana birodarimiz bilan 1 yosh, 2 yosh farqimiz bor, xolos. Rahmat akadan 2 yoshmi kichkina? Kichikroq. U kishidan 2 yosh katta. Bunaqa birga katta bo'lganmiz. Shuning uchun ularda har kanda so'raymiz. Alloh salomat qilsin, mana ko'rishdik. Masjid yonida temirxona ochgansizlar, o'shani bilaman. Ha, shunaqami? Ha. Dohil rahmatli dadangiz bilan birga o'sishingiz kerak edi. Men yosh edim-u. Bilasizmi, masjid yonida temirchixona qilganlaringiz? Esimga kelmayapti. Temirchilik qilishgan. Dadalarim, Bizdan dadalarim. keyin kelishmagan bo'lsa, Ha? biz yerda ochganimiz yo'q. Hazrati bo'lamiz. Zilhada ham ishlagansizlar-ku. Zulhada yashashimiz Zulhada bo'lganda. Ismoiljon tog'amkida Ha. Temirchilik qilishga. Ha. Qayerda? Ismoiljon tog'am uylarida. Ha. Ha? Ha. Bilasizmi? Hoshimjonnikida. Ha. Hoshimjon. Hoshim akamlarni eski o'zlarini otalari uylari. Mayli bizga bir dohili endi qaytayotgandik. Ha. Endi Salomat aka, salomat bo'ling. endi bir tanishtirib qo'ying endi. Eh. Orif hojini qaynatasini bir tanishtiring, ja uncha nima qiladi? Aka, Ha. bu opoqini tanimadingizmi? Orifjonni qaynatalari. Orifjon domlamiz bor-ku, No'monjon akam o'g'li. Ha. O'shani qaynatalari. Kim Siz yonda? yaxshi taniysiz. Biladilar, esa kelmayapti. Ya hozir jicha hushi nimaradi. O'shaning uchun Orifjon. Orifjonni qaynatasi. Qaynatasi. Ha, Chimyondan kelishibdi ko'rgani sizni. Ha, bechoralar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Ko'p yashanglar. Umrlaringizda Duo qiling endi. Duo qiling. Hamisha vaqtlar sog' bo'ling. Xursand bo'linglar. Kelamiz dedik. Abdurahim Hoji aka, Abdurahim Hoji aka, yaxshi taniysiz. Abdurahim hoji. Ko'p gapirardilar. Dada, duo qilasiz ekan. Duo qiling bir. Qaytamiz deyishyapti, duo qilar ekansiz. Amin. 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 Hamisha vaqt sog' bo'lsin. Xursand bo'linglar. Parvardigor omad bersin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Amin. Zolimimizdan o'z panohida asrasin. Parvardigor omad bersin. Hamisha vaqt sog' bo'lsin. Xursand bo'lsin. Parvardigor do'stga zor, dushmanga xor, nomardga muhtoj qilmasin. Alloh. Qilmasin. Amin. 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 Doimo xursandligimizni Alloh Parvardigor xursandchilik bersin. Parvardigor. Allohu akbar. Baxtlarimizga salomat. Amin. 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 Allohu akbar. Rahmat, xush kelibsizlar. Rahmat akada o'g'illari yo'q ekan. Mana shu o'g'illari. Sadomat akam o'g'illari. Yo'q, Rahmat aka. Ha, ular o'tib O'g'illari ketdi, yo'q, o'tib ketgan. Eshitaman. Mayli endi qaytdik endi. Chiqarma hoshga. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat kelganlar uchun rahmat. Rahmat, hoji buva. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Choy ichamiz.